Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Keling, birgalikda ko'pchilik uchun noma'lum bo'lgan va ko'pchilikni chalg'itib kelayotgan ma'lum bir kasalliklar haqida gaplashamiz. Keling, undan avval mana bu o'rtada asosiy kasallik, ya'ni grippni yozib olaman. Gripp va unga o'xshash bo'lgan holatlarni ajratib olishga harakat qilamiz. Keling, dastavval demak gripp va mana bu yerda endi kasallik deb yozib olaman. Kasallik. Kasallik, ya'ni insonlarda qanday muammolar paydo bo'ladi va uning sababchilari nima? Albatta, virus. Virus mana shu kasallikni qo'zg'atuvchisidir. Gripp misolida, ya'ni uning belgilarini ko'rib chiqayotib, boshqa noma'lum bo'lgan, ya'ni insonlarni ikkilantirib qo'yatgan holatlarni muhokama qilib o'tamiz. Dastavval kasallik haqida to'xtalamiz, undan so'ng albatta viruslarni ko'rib chiqamiz. Keling, mana shu yerdan teng ikkiga bo'lib olamiz suratni chalg'ib ketmasligimiz uchun, ya'ni mana bu yerdagi belgilarni biri ikkinchisiga o'tib ketmasligi uchun. Demak, kasallik bu nimadan iborat? Ya'ni mana shu grippning umuman hamma uchun noaniq bo'lgan holatning paydo bo'lishi albatta to'satdan bo'lishi kerak. Ya'ni to'satdan, aytaylik, bir kechada, ya'ni siz uxladingiz, uyg'ondingiz, ertalab tursangiz, demak sizda kasallik bor. Demak, to'satdan degan belgini yozib olamiz. Birinchi belgi to'satdan. To'satdan. Demak, barcha holatlar, ya'ni kasallik belgilari to'satdan paydo bo'lar ekan. Bu qandaydir ma'lum bir vaqtdan so'ng emas, yoki bir haftadan keyin emas, holat sekin-astalik bilan og'irlashib borib, keyin biz uchun ma'lum bo'lmadi. To'satdan bir kunda holat, ya'ni kasallik belgilari paydo bo'ldi va shuningdek bu kasallik belgilari 3 kundan 7 kungacha davom etadi. Ya'ni hech kim "Men kasal bo'ldim, lekin bir oylab tuzalishimga vaqt ketdi" deb aytmaydi. Aksincha, 3-4 kunda yoki 3-7 kunda kasalligim belgilari sekin-asta orqaga qaytishni boshladi va men o'zimni endi yaxshi his qilyapman deb aytadi. Demak, mana shu ikkita asosiy holat bor, ya'ni kasallik to'satdan va 3-7 kun davom etadi. To'satdan paydo bo'ladi va 3-7 kun davom etadi. Endi keling, bizda qanday muammolar bo'ladi? Suratni biroz pastroqqa tushiramiz. Keling, mana bu yerda, demak, biz uchun alohida joy kerak. Birinchi, keling, mana shu suratni so'roq olamiz, chunki asosiy muammolarni ko'rib chiqishimiz uchun kattaroq joy kerak. Demak, birinchi belgi bu respirator yoki nafas olish yo'llarining zararlanishi bilan bog'liq bo'lgan belgilar. Mana bu yerda, demak, yozib olaman. Respirator. Demak, respirator belgilar. Va shuningdek, butun tana bo'ylab namoyon bo'luvchi belgilar bu konstitutsional belgilar deyiladi. Keling, mana bu yerda yozib olamiz. Demak, konstitutsional. Bu hech qanaqa konstitutsiyaga aloqasi yo'q. Faqatgina tanaga aloqasi bor. Demak, butun tana bo'ylab paydo bo'ladigan belgilar. Bu esa faqatgina respirator, nafas olish yo'liga taalluqli bo'lgan belgilardir. Demak, birma-bir sanab o'tamiz ularni. Keling, birinchi galda respirator belgilarini. Uni aytishdan avval biz suratni yana biroz pastroqqa tushiraman. Mana bu yerda biroz xatolik ketibdi, ya'ni so'zimizda konstitutsional. Ya'ni L harfidan oldin A harfi qolib ketibdi. Demak, vaqtida bu holatni payqab qoldik. Endi keyingi mana bu holatga o'tamiz, ya'ni respirator belgilarini namoyon bo'lishdan avval mana bu yerda bir insonning nafas olish yo'lini tasvirlashga harakat qilaman. Ya'ni keling, inson tanasiga tegishli bo'lgan, demak, mana bu og'iz qismi biroz xunuk bo'lsa ham mana shunday tasvirladim va endi ichkarida nafas yo'lini tasvirlashim kerak. Demak, bu burun nafas olish yo'li va albatta bilamizki, burun va og'iz tomoq sohasi, demak, ular birikadi. Mana ularning birikkan joyi, ya'ni biz burundan havo olsak ham, og'izdan havo olsak ham, ular bir mana bu yerda kelib birlashadi. Va to'g'ri pastga tomon endi traxeyani chizib olamiz. Endi nafas olish yo'lining bu keyingi qismi, o'tkazuvchi qismi va nihoyat mana bu yerda,
Endi bizni bir juft o'pka. Keling, o'pkani dasturlab olamiz. Birinchi chap tomondagi, birinchi o'ng tomondagi o'pkani, keyin esa mana bu chap tomondagi o'pkani tasvirlab olamiz. Chap tomondagi o'pkada mana bunday joy qoldirishimiz kerak, chunki bu yerda yurak joylashar edi. Demak, mana nafas olish yo'llarimiz. Endi birma-bir shikoyatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, bemorlarda qanday shikoyatlar bo'lishi mumkin? Birinchi galda albatta ko'p uchratgansiz, ya'ni burun bitib qolishini, ya'ni tumov so'zi bilan ham biz bu holatni ko'p ataymiz. Keling, mana shu yerda tumov deb yozib o'taman. Tumov, ya'ni burun bitishi yoki ko'pincha burun oqishi ham yuzaga keladi bemorlarda, ya'ni burundan suv kelishini aytishimiz mumkin. Va shuningdek, endi tomoq sohasida ham mana bu yerda xuddi shunday holat, ya'ni tomoqda og'riq. Keling, mana bu yerda yozib o'tamiz. Tomoq og'rig'i. Tomoq og'rig'i paydo bo'ladi va endi yana biz pastki tomon qarab yuradigan bo'lsak, mana bu yerda ya'ni o'pkalarda jarohatlanish yuzaga kelyapti va yo'tal. Nihoyat bemorda yo'tal paydo bo'ladi. Bu holatlarning barchasiga, ya'ni virus sababchi va u yerdagi hujayralarning o'limi sababli u yerda burun bitishi yoki tumov, tomoqda og'riq, ya'ni tomoq og'rig'i va shuningdek yo'tal paydo bo'ladi va bularga asosiy sabab o'sha yerdagi har bir mana bu joylardagi hujayralarning o'lishi sabab bo'ladi. Bu demak asosiy 3 belgi nafas olish, ya'ni respirator belgilardir, nafas olish yo'liga tegishli bo'lgan. Endi keling konstitutsional belgilarni ko'rib o'tamiz. Ya'ni butun tanaga tegishli bo'lgan. Uning uchun albatta mana bu yerda bir do'stimizni tasvirlab olishimiz kerak. Va u albatta bundan xafa. Nihoyat mana bizning do'stimiz tayyor bo'ldi va u endi mana shu kasallikka xos bo'lgan butun tanada paydo bo'luvchi belgilarni bizga namoyon qilishi kerak yoki aytib berishi kerak. Demak, biz undan so'raymiz, senda qanday muammo bor? U albatta tanam qizib ketyapti yoki isitmalayapman deb aytadi. Demak, yozib o'tamiz, isitma. Tana haroratining ko'tarilishi va bu paytda u qaltiraydi. Keling, mana shu yerda qaltirash deb yozib o'tamiz. Qaltirash yoki titraydi. Mana shu holatlar birgalikda namoyon bo'lishi mumkin va shuningdek uning tanasida og'riq. Keling. Tanada og'riq deb yozib o'tamiz. Ya'ni butun tana bo'ylab qaqshab og'riq paydo bo'ladi. Va shuningdek yana bir ajoyib belgi bor. Bu mana shu bemorimizga yoki do'stimizga tur o'rningdan yugur, chop, harakat qil desak, u albatta bizga bitta shikoyatni aytadi. Juda ham holsizman deydi, o'rnimdan tura olmayman deydi. Demak, unda albatta holsizlik bo'ladi. Holsizlik. Demak, mana shu 3 belgi butun tana bo'ylab tegishlidir. Ya'ni u ayni bir joyini aytmaydi. Ya'ni mana shu qismimda, oyoq qismimda og'riq bor. Yoki yelkamda og'riq bor, yoki qornimda og'riq bor demaydi. Butun tanam bo'ylab qandaydir noma'lum og'riq bor deb aniq bir nuqtani ko'rsata olmaydi. Isitma ham xuddi shunday, ya'ni ma'lum bir joyimda tana harorati ko'tarilgan, qolgan joyim normal yoki sovuq deb aytmaydi. Holsizlik ham butun tana bo'ylab shunday davom etadi. Bemor xuddi mana shu belgilarni birma-bir sanab o'tadi. Demak, keling bularni ajratib olamiz. Mana bu yerdagi respirator belgilarni va konstitutsional belgilarni ajratib qo'yaylik. Ular bir-biridan mana bunday yashil. Demak, chegara bilan ajratib oldik. Endi bemorlarda mana shu belgilardan qaysi biri bo'lsagina biz yuqoridagi tashxisni qo'yishimiz mumkin. Buning uchun albatta mana bu yerdagi belgilardan biri bo'lishi shart, ya'ni tomoq og'rig'i yoki yo'tal. Bu belgilarning bo'lishi juda ham muhim. Shuningdek, butun tana bo'ylab isitmaning ham bo'lishi muhim. Ya'ni bir respirator belgi va birgina konstitutsional belgi bu holatni to'liq izohlaydi. Bemorda mana shu belgilarni aniqlasak, demak, unda qandaydir grippga o'xshash kasallik borligini bilishimiz mumkin, chunki biz hali aniq ayta olmaymiz bu gripp virusi deb. Shunchaki undagi belgilarni ko'rib o'tdik. Ya'ni virusga xos, ya'ni gripp virusi chaqiradigan kasallikka xos bo'lgan belgilarni ko'rib o'tdik. Shuning uchun mana bu yerda keling yozib o'tamiz. Gripp simon kasallik.
Ya'ni mana shu belgilarni ko'rganimizda biz grippsimon kasallik haqida o'ylashimiz mumkin, lekin biz hali aniq ayta olmaymiz. Unda aynan mana shu gripp virusi deb. Buning uchun yana keling keyingi tekshiruvlarni amalga oshiramiz. Mana bu joyga yana qaytamiz. Endi biz mana bu kasallikning ikkinchi tomoni, ya'ni grippning mana bu ikkinchi tomoni bilan muhokamani olib boramiz. Endi biz tanada virus bor yoki yo'qligini bilishimiz uchun tomoqdan surtma olishimiz mumkin va mana shu surtmadan biz virusni aniqlaymiz. Demak, bu yerda biz uchun ajoyib bir virus bor. Keling uni tasvirlab o'tamiz. Ya'ni gripp virusi, uning asosiy qobiqlari mana shunday, demak, ko'rinishga ega. Mana bu yerda yozib o'taylik, keling gripp deb. Gripp virusi. Xo'sh, bu virusda qanday o'ziga xos belgilar bor? Uning ichida mana bunday, demak, bir nechta RNKlar, demak, virus ichida bo'ladi. Bular albatta ikki xil holatda, albatta bir necha xil bo'lishi mumkin, lekin bizda hozir faqatgina mana shu ikkitasi muhimroq va bu RNKlar, darvoqa bular RNK, demak, mana bu yerda yozib o'tishimiz kerak. RNK. Demak, virus organizmga kirgandan so'ng mana shu RNKdan foydalanib bizning tanamizdagi hujayralar yordamida oqsillarni sintez qila boshlaydi. Bu oqsillar albatta mana bu yerda, demak, ya'ni virusning yuzasida joylashadi. Ular asosiy retseptorlardir, ya'ni virusning asosiy retseptorlari. Keling, ularni birma-bir joylashtirib o'tamiz. Mana shu tariqa, demak, o'ziga xos ajoyib retseptorlari bor. Birinchi retseptorimiz, demak, bu mana bu H belgisi bilan va ikkinchi retseptorimiz esa, ya'ni N retseptorlari. Mana shu holatlarga ko'ra bir necha xil virusning tiplari mavjud bo'ladi, ya'ni bularning xiliga ko'ra virusning har xil tiplari mavjud. Demak, biz mana asosiy gripp virusini topib oldik. Agarda mana shu virus aniqlansa, demak, biz aniq tashxis qo'yishimiz mumkin. Demak, gripp virusi va uning alomatlari mana shu bemorda kuzatilyapti deb. Lekin biz agarda shu virusni topolmasak, unda boshqa holat ham bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin. Ya'ni yuqoridagi belgilar, respirator va konstitutsional belgilar bor, lekin gripp virusi aniqlanmadi. Xo'sh, bunday holatda bizda nima bo'lishi mumkin? Keling, mana bu yerda ko'rib o'tamiz. Bu boshqa viruslar, ya'ni nafas olish yo'lidagi boshqa bir viruslar, ular ham nafas olish yo'lini jarohatlaydi va u yerda mana shunday belgilarni keltirib chiqaradi. Faqat ular grippga nisbatan biroz kuchsizroq holatlarni bizga namoyon qiladi. Keling, mana shu yerda yozib o'tamiz. Demak, boshqa viruslar, qisqa qilib, bularga asosan ikkitasini keltirib o'tishga harakat qilaman. Demak, mana bu virusimiz. Demak, burun sohasida joylashgan mana bu, demak, virusimiz. Bu rinovirus deyiladi. Rino degani bu burun yo'li, demak, rinovirus. Nomidan ma'lumki, u aynan burun sohasida joylashadi va o'sha yerda o'zining faoliyatini olib borib, belgilarni keltirib chiqara boshlaydi. Demak, rino so'ziga diqqat qarating. Endi keyingi yana bir ajoyib virus bor. Bu, demak, ko'rinishini keling mana bunday tasvirlaymiz. Demak, taxminan uning ko'rinishi mana shunday va u ham albatta tanada nafas olish yo'llarida o'zining faoliyatini olib boradi. Bu respirator sinsitsial virus. Ya'ni nafas yo'llarini jarohatlovchi, asosan o'pka to'qimasida rivojlanuvchi bu virus bizda mana bu yuqoridagi belgilarni keltirib chiqarishi mumkin. Demak, mana shu viruslar ham bizda yuqoridagi belgilarni keltirib chiqib, bizni ikkilantirib qo'yadi. Ya'ni bizda grippmi yoki boshqa bir kasallikmi? Rinovirus, respirator sinsitsial viruslardan tashqari yana boshqa adenoviruslar ham bor. Faqatgina ulardan ikkitasini keltirib o'tdik. Endi keling, tashxis qo'yishda, ya'ni mana bu yerda diqqat qarating. Biroz suratni o'rtaroqqa suramiz. Ya'ni bizda asosan, demak, gripp bor ekan. Gripp va u 3-7 kungacha davom etar ekan. Darvoqa yuqorida bu holatni yozib o'tdik. 3-7 kungacha davom etar ekan va to'satdan barcha simptomlarini namoyon qiladi. Va 3-7 kundan keyin o'z-o'zidan o'tib ketadi. Albatta, bu holatga jiddiy qaralmasa, og'ir asoratlarni keltirib chiqarishi mumkin va uning tashxisini biz
Mana bu yerdagi respirator belgilarini topishimiz kerak, bir yoki ikkitasini va shuningdek mana bu yerdagi konstitutsional belgilarni albatta topishimiz kerak va yuqoridagi gripp virusini ham. Endi yana bizda xalq orasida yana bir holat bor, bu shamollash. Shamollash. Bu holat ham xuddi shunday, mana bu yerdagi respirator belgilar paydo bo'ladi, lekin umumiy konstitutsional belgilarning bo'lmasligi va virusning aniqlanmasligi bu oddiy bir shamollash ekanligini anglatadi. Demak, tushungan bo'lsangiz, mana shu belgilarning bo'lishi bu bemorda gripp virusi bor degani emas.